Assalomu alaykum. Fuqarolik bo'yicha Andijon viloyat sudidan chiqdik hozir. Tabiatni saqlash vazirligini noqonuniy ishdan buzilish bo'yicha viloyat apellyatsiya sudiga shikoyat bergandik. Ko'rib chiqdi, shunaqangi haligi adolatsizlik qaror chiqardi, endi tasavvur qilish qiyin. 3 ta advokat xolis xizmat qilamiz deb aloqaga chiqishdi. Bittasi sudga kirdi. Qanaqadir kimgandir bosim bo'ldimikin? Siz sudingizda ishtirok etmaymiz. Iltimos qilishibdi. Suddan iltimos qilganmi, prokuror iltimos qilganmi bilmayman. Birinchi instansiya sudini qanoatlantirib bermadi. Bekor qilib bermadi. Noqonuniy tiqilib yotibdi vajlar, tiqilib yotibdi qonun buzilishlari. Vazirda chiqargan buyrug'ida noqonuniy chiqaradigan bo'lsa, texnik xato bo'lar ekan. Oddiy qora xalq qaytarib texnik xato qiladigan bo'lsa, jinoyat hisoblanadi ekan. Ochiq oydin aytyapti. 3 videoni ham syomkasini oldik, ko'rdik. Bilmadim, biz hali belki odil sudlovda amalga oshira olmaymiz. Bu sudyalar bilan iloji yo'q. Shunaqa dabdala kayfiyat tushdi, qaysi ma'nodaki prokuror birinchi sudga kirdi. Ikkinchi sudda hech qanaqa prokuror qatnashmadi. Yo'q hech kim. Uchinchi sudda yana boshqa sud prokuror kiryapti-da, o'zining fikrini bilyapti. Rad qiling dedi. Prokuror nima degan bo'lsa, sudyalar xuddi shuni tasdiqlab qo'yadi. Aybsizlik prezumpsiyasi degan narsa bor. Aniqlashtirish degan narsa bor. Bilmayman. Umuman qonunga ochiq tupurishganda birinchi instansiya sudida ishonchnomasi bo'lmagan odamlarni ham sudda ishtirok etdi, fikrlarini eshitdi, iltimoslarni qabul qildi, hujjatlar chiqishdi hammasini. Unaqa bo'laverar ekan. Lekin bizda inson huquqlari ezgulik jamiyatidan iltimos qildik. Keldi, ishtirok etkazmadi, ruxsat bermadi nimagadir. Shu ekan endi. Bunaqa emas, to'xtab qolish yo'q lekin oxiriga boramiz. Qayerga bo'ladigan bo'lsa boramiz, lekin bunaqa adolatsizlik, qonunsizlik qachongacha bo'ladi? Bu sudyalar bilan Yangi O'zbekiston qurib bo'lmaydi. Yangilash kerak hammasini. Bunaqa adolatsiz boshqa qiladigan bo'lsa. Xayr bo'lsin.